Mirza Ulug'bek qanaqa odam bo'lgan? Mirza Ulug'bek. Mirza Ulug'bek hafiz Qur'on bo'lish bilan birga 7 qiroatni olim bo'lgan, Navoiy aytdi. 7 qiroatni olim edi. Faqih edi deydi. Fiqhda nihoyatda mohir edi. Sufi edi, tasavvuf kishilaridan. O'sha madrasaning ro'parasiga xonaqoh qurgan Mirza Ulug'bekni o'zi. Xonaqoh bu zokirlar zikr qiladigan. Dindor bo'lsa shunchalik bo'ladi. Eng mutaassib Yana şam çırağı.